bağışlayan joy burada, özünüz bulmayan halde telefonunuzu okup koymasının ilacısı yok. Kendisi voucher veriladi, her bitti hamkor bo'lgan shartnoma tuzgan inson uchun bu nima? 15 million elektronli pul. Har bitta hamkorga, hamkor bo'lgan kuningizning o'zidan. Bu puldan maqsad, mana bu tovarlarimiz sizga yoqdimi? Uyimizga olib kirishingiz kerak, to'g'rimi? Chunki sog'ligimiz eng главный narsada. Ana shu tovarlarni korporatsiya ham sherdirik, ham har bitta hamkorini o'ylaydi, ko'cha narxida emas, skidkada olsin. Mana bu pul shu mahsulotlarni 50-70% ga xizmat qiladi. Ya'ni siz ko'chadagi insonlardan ko'ra yarim narxiga sotib olish imkoniyatiga ega bo'lasiz bu pulni kuchi bilan. Bu juda ham zo'r, to'g'rimi? Keyingisi, uchinchisi mahsulot beriladi. Bitta podarkada to'la mahsulot beriladi. Maqsad edi, o'zi bora olmaydi. Lekin ishlatgan odamini kapirtiradi. Asosiy maqsadim shu edi-da. Chunki bizni bu biznesda magazinimiz og'zimizda joylashgan. Og'zimizga gapirtiryapmiz, gapirtiryapmiz, cho'ntagimiz to'layapti daromadga. Maqsadim shu edi, ya'ni u tovarlarni siz ishlatib ko'rishingiz o'zi kifoya. Shunda ham o'zingizni gapirtiradimi? Siz gapirishni boshladingizmi? Demak, u siz boshlab yordingiz o'z biznesingizni. Maqsadim shu edi, 3ta imkoniyatni sizga berishdan maqsad, ya'ni sizni biznesda korporatsiya qo'llab-quvvatlab biznesingizni muvaffaqiyatli boshlab olishingiz uchun ko'mak sifatida beriladi. Endi o'zingiz imkoniyatlarini tanlashingiz mumkin. Ya'ni siz bu joyda kim bo'lishingiz mumkin? Birinchi o'rinda iste'molchi. Iste'molchi bo'lganda ham kim bu? Haqiqiy aqlli iste'molchi. Sababi nimaga? Biz bu joyda eko va ximikat haqida so'z bordik, to'g'rimi? Endi qarang, hisob-kitob qilib ko'radigan bo'lsangiz, bu tovarlarni kerak bo'lsa ximikatdan ko'ra arzonroq sizga tarafdan. Oligiz tarafdan uverin mahsulotlarni sizga korporatsiya taqdim qilyapti-da, butun umriga iste'molchi bo'lishni taklif qilyapti. To'g'ri? Bu eng zo'r imkoniyat. Keyingisi sotuvchi. Ikki xil bozor bor, to'g'rimi? To'ygan, to'yinmagan. Bu korporatsiyaning mahsulotlari hali bozorda yo'q. Ya'ni bozor bo'sh. Bozor bo'sh degani bozor bizniki degani. Ya'ni shu tovarlar orqali bemalol bozori egallashingiz mumkin. Chunki sizda nima bor? 15 million elektronik pul bor, to'g'rimi? Ana shu 15 millionga 15 million qo'shdingiz, siz nima qildingiz? 30 million so'mlik tovar oldingiz. Bunaqa imkoniyat yana qayta bor, to'g'rimi? Ya'niki eng zo'r tovar bilan bozorga kirib borsangiz, bu tovarlar bezatkasi hech kim rad eta olmaydi-da. Ko'rsatib berib tursangiz, misol o'zining effektini sinab ko'rsatib bersangiz ko'zining oldida, kimga kerak emas? Уже hamma klient sizniki, bozor sizniki. Imkoniyat shu darajada, super darajada. Uchinchisi reklama menejeri. Gapira olmasdim. Chunki hozir ichingizda o'ylab turishingiz mumkin-da, bu yoqqa chiqib gapiryapti, gapirish kerak ekan. Yo'q, boshda hech kim gapira olmaydi. Ya'ni manam bu yoqda sotuvchi bo'laman, 15 million kuponni olaman deb kelganman. Bir haftalik obucheniya darsini olganimdan keyin ko'zim ochilib ketdi. Oh, dedim, hamma pul bu yerda ekan. Ya'ni reklama menejerligida, ya'ni o'tda siz o'zingiz uchun pul ishlab chiqaradigan mashinkani yaratib olasiz. U qanaqa bo'ladi? Hozir navbatdagi ma'lumotda sizlarga bu bilan tanishtirib o'tib ketaman. Reklama menejerligida общий 8 xil daromad bor. Endi bugun faqat ikkitasi haqida gapiraman, sababi men birinchi eshitgan kuni uxlamaganman-da, chunki shuncha pul bor ekan deb. Sizga ham shunaqa qilmayman, kunlik daromadda o'zi ham yaxshigina hammani halovatini o'g'irlaydi. Bu daromad turlari qanaqa? Birinchisi binar, ikkinchisi liniya bonuslari. Bu bonuslarni qanaqa qilib qo'lga kiritishimiz mumkin? Har bitta biznesning ham o'zining qonun qoidasi bor, to'g'rimi? Bizani biznesning qoidasi zo'r ekan, ana shu yo'llarni insonlarga tavsiya berib. Endi tasavvur qiling, siz ximikat bilan ekoni farqiga bordingiz, uyingizga olib kirdingiz, mazza qilib ishlatib o'tiribsiz. Lekin qo'shningiz, qarindoshingiz hali ham ximikatda ishlatib o'tiribdi. Indamasdan ishlatib o'tirishga vijdonimiz chidaydimi? Ha, etib tashlaymizmi? Bitta eko mahsulot bor ekan, yaxshi ekan, hisob-kitob qilib ko'rsak, kerak bo'lsa ximikatdan arzon tushar ekan, etamiz, to'g'rimi? Endi shu ishimizga pul to'laydigan bo'lsa, biz bu ishni 100 barobar katta tezlikda qilamizmi? Menga o'xshab uxlamay qo'ysanglar kerak keyin, u qanaqa bo'ladi? Siz hamkor bo'ldingiz, xuddi o'shanaqangi o'zingizdan keyin mana shu eko produksiyani va boy bo'lishni kimgadir tavsiya berishingiz mumkin. O'sha bo'lishi mumkin sizni do'stingiz bo'lishi mumkin. U
keldi, eshitdi, siz imkoniyat berdingiz unga, umri davomida bir marta shartnoma tuzib, siz bilan bitta komanda bo'lib ish boshlash, ya'ni biznes boshlash mumkin bo'lgan imkoniyatni siz berdingiz. Uje siz birinchi qadamni boshladingiz. Uje ikkinchisi, sizdan 836 ming so'm. Общий bo'lyapti 1 million 97 ming so'm. Endi siramas O'zbekiston davlatida mana shu pul uchun 1 oy 8 soat ishlaydigan insonlar yo'qmas, to'g'rimi oramizda? Endi bu joyda nima bo'ldi? Siz shu ikki og'iz gap bilan 100 dollarlik bo'lib qoldingiz, to'g'rimi? Endi qarang, do'stingiz bilan qarindoshingiz mahsulotni ko'rdi, ularga ham yoqdi. Qarasa siz ular kelgani uchun 100 dollar oldingiz. Pul hammaga kerak, to'g'rimi? Ularni ham o'zini ichida ilinadigan yaqin do'sti, qarindoshi, tanishi bor, to'g'rimi? Hammamizda bor. O'z aslida ikkita emas, 200 lar yoki 20 talar bo'lishi mumkin. Bizga bor yo'g'i 4 million 120 va bor yo'g'i ikkita tanish bu joyda. Endi bu joyda ikkita taklif qilgani uchun qarindoshingizga 100 dollar, ikkita taklif qilgani uchun do'stingizga 100 dollar pul chiqdi. Endi qarang, ularni 100 dollar olishiga siz sababchi bo'ldingiz. Korporatsiya to'la bersa 100 dollar. Rahmatni sizga aytadi. Sababi siz nima qildingiz? Siz sababli kelib qoldi. Endi qarang, qurol rahmat bilan qonun to'ymaydi, to'g'rimi? Sizga nech pul chiqadi, shuni ko'rib chiqamiz. İkinci qatordagi bizada juftliklar hosil bo'ldi ikkita. Ya'ni birinchi davomat turib binar bonusidan ikkita hosil bo'ldi. Bizda ikkita 261 ming so'mdan hosil bo'ldi bizada. Ikkita 261 ming so'm. Va yana bitta bor bizada liniya, ya'ni keyingi daromad turidan liniya bonusi 836 ming so'm. Sizga obshi ular 100 dollardan olganda chiqyapti 1 million 358 ming so'm sizga daromad turi chiqyapti bu joyda. Bu zo'ri. Endi bioarifmetik progress siz pul olib turganingizdan keyin, ular pul olib turgandan keyin bu sistemani o'zingiz xohlasangiz ham to'xtatib qo'ya olmaysiz-da. Ya'ni bu ishlashni boshlaydi sizga. Hamma pul olgan bo'ldi. Keyingi to'rttaligimiz o'z ikkiligini yaratgan mahalida sizga chiqyapti. Bu marta 806 ming so'm. Obshi 1 million 880 ming so'm 3-chi qatorga kelib siz olyapsiz va ana shu 3-chi qatorni o'zida 4 million 335 ming so'm daromadli bo'lyapsiz siz. Endi siz olgan 15 million elektron pul podarka o'z nomi bilan sizga podarka. Rahmat kattakon, Aizoba, judayam. Yana ham faxrlanib ketdim shu joydaligimga. Marketingni eshitib xursand bo'ldim. Olqishlaringiz sizga ishonchlar. Ikki to'p beshosh biz endi bu mehmonlarimizga sovg'alarimiz bor. O'zim sovg'a olishni yaxshi ko'raman, lekin bugun sovg'a berarkanman.